Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bora brendiga tegishli W17 ekskavatorimizni Farg'ona viloyatiga chiqarib beryapmiz. Hop, narxini aytaman, cho'zib o'tirmaymiz. Narxi 90 million so'm, O'zbekiston bo'yicha доставка lar bilan qilib beramiz. Agar Tojikiston, qo'shni davlatlardan ham keladigan bo'lsanglar, ularni o'sha доставка sida ham kelishib, uni ham qilib beraveramiz. Bu W17 ekskavatorimiz 28 ot kuchiga ega. Ko'rsanglar bo'ladi. Qo'shimcha отбойник lari bor. Kovshlari bor. Ularni alohida qilib beramiz, kerak bo'ladigan bo'lsa. Hop, bundan tashqari bu yoqda W10 ekskavatorlarimiz ham bor. Ular narxlari 52 milliondan boshlanadi. Tepaga qarab ketaveradi shunga. O'ziga qarab. Agar bulardan ham kerak bo'lsa, o'sha tepadagi nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Bularni ham доставка lar bilan qilib beramiz. Undan tashqari Foro brendiga tegishli Foro 504 50 ot kuchli kabinali variant traktorimiz ham sotildi. Bu Qashqadaryoga ketyapti. Buni narxiga keladigan bo'lsak, narxi 130 million so'm, доставка lar bilan qilib beramiz buni ham. O'zbekiston bo'ylab. Konditsionerli kompressorlar ham bor. Agar kimga shunaqa texnikalar, traktorlar, ekskavatorlar kerak bo'ladigan bo'lsa, tepadagi nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Bularni ham kelishib, narxlarni chiroyli narxlarda qilib beramiz. Ko'pchilik joyimizni topa olmayapti, ko'pchilik adashtirib qo'yapti. Manzilimiz Arkibuloq, Toshkent. Toshkentda joyimiz Arkibuloq bozori. Shundoq yozuvni shundoq tagida. Yani ko'rsanglar bo'ladi. Bu yoqdan Samarqanddan kelaverish, bu yoq o'sha Erkin postiga chiqib ketaverish, shundoq o'rtada. Hop. Bundan tashqari bizada 404, 304 traktorlarimiz ham bor. Mana ko'rsanglar bo'ladi. Ularni ham narxlarini izohlarda yozib qoldiramiz. Kim kerak bo'lsa, tepadagi nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Mana bu yerda 30 ot kuchli kabinali ekskavatorimiz ham bor. Доставка lar bilan O'zbekiston bo'yicha qilib beramiz buni ham. Bundan tashqari agar motokultivatorlar, motobloklar kerak bo'ladigan bo'lsa ham, bizda ham motobloklar bor. VM brendiga tegishli, Foro brendiga tegishli 5 ot kuchidan 13 ot kuchigacha ham bor. Kelaverasizlar, chiroyli narxlarda qilib beramiz bularni ham. Bundan tashqari, hop, traktorlarimiz, agregatlarimiz ham bor. Mana ko'rishlar bo'ladi. 3 korpusli aylanma pulgularimiz. Kimga kerak bo'lsa, tepadagi nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Mana ko'rishlar bo'ladi. VM brendiga tegishli motobloklarimiz, salarkali, benzinli variantlari. Kelaverasizlar okajonlar. Manzilimiz Arkibuloqda. Bizani kuzatishda davom etinglar. Bizga obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Hammaga rahmat.